alloh subhanahu va taolo qur'oni karimning arof surasida robbingizga tazarru ila maxfiy duo qiling degan endi ovozni ko'tarib duo qilishga qandoq qaraymiz imomlarimiz masjidlarda ba'zi bir marosimlarda ovozini ko'tarib duo qilishadiku bu oyatga xilof bo'lib qolmaydimi menimcha xilof bo'lmasa kerak boshqa bir dalili bordir chunki domlalarimiz bilmasdan shunday qilmaslar degan fikrim bor alloh subhanau va taolo qur'oni karimning arob surasida azubillahi mina shaytonir rojim bu oyatda kelgan robbingizga tazarru va xufiya ravishda tazarru ila xufiya ravishda duo qiling degan farmon insonlar yakka bo'lgan hollarida yolg'iz o'zlari ollohga munojaat qilganlarida bunaqa ovozlarini ko'tarmasdan duo qilaganlari afzal ekanligini ifoda etadi lekin ko'pchilik bo'lib turganda ovozini chiqarib duo qilish boshqalar omin deb turishlari bo'lgan narsa payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom sahobalar boshqalar hammalari qilgan duoni odoblariga rioya qilib qilinsa inshaalloh bu narsa yaxshi bo'ladi